She'riyat so'z san'ati, qalb musiqasi. U har bir insonning qalbida yashiringan his-tuyg'ularni nafosat bilan ifodalaydi. Ruhga ozuqa, dilga tasalli bag'ishlaydi. Shoir qalbida tug'ilgan bir misra ba'zan minglab insonlar dardiga malham bo'la oladi. Shu ma'noda she'riyat inson ruhiyati, muhabbat, vatanparvarlik va sadoqatning badiiy ifodasidir. O'zbek adabiyoti tarixida ana shunday ijodkorlar orasida o'zbek xalqining sevimli shoirasi Zulfiya Isroilova alohida o'rin tutadi. U nafaqat nozik lirikasi, balki hayotga, insonga va vatanga bo'lgan yuksak muhabbati bilan ham adabiyotimizda o'chmas iz qoldirgan. Zulfiya Isroilovaning she'rlarida ayol qalbining nafosati, muhabbatning pokligi va vafoning ulug'vorligi tarannum etiladi. Uning misralarida samimiyat, hayotiylik va chuqur falsafiy mushohada uyg'unlashgan. Shoira ijodi orqali o'zbek ayolining ma'naviy qiyofasi, sabr bardoshi va matonati yorqin namoyon bo'ladi. O'zing tashna etding, o'zing suv tutding. Qalbimdagi sahrom, daryomsan, xalqim. Seni seva seva men boyib ketdim. Dunyo ichra topgan dunyomsan, xalqim. Yurak chaqmoq tekkan osmon yuziday, lekin e'tiqodim, iymonim butun. Umrimda qilganim ozmi, ko'pmidan, mehrim darosidan serobman bu kun. Menga Alisherdan ayting alla deb, lutfiydan ongimga ziyo taratding. Qiynalgan olamga bo'lgin dalda deb, asli o'zing meni shoir yaratding. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Gulni ko'rib ishqparast qalbim ming aytilgan darddan kuyladi. Seni qo'msab oqshom chog'ida kirib keldim shu tanish uyga. Biz bir choqlar yashagan uyda tunab qoldim xayola birga. Buncha issiq, buncha ham shinam yoshlik kechgan torgina shu joy. Bunda yashar ajib onlardan ishqla o'tgan tunlarda chiroy. Bu yerda shoirga qo'yildi haykal, inson zakovati, aqli, mehri bu, keksa tabiatga berilgan sayqal, she'riyat qudrati, san'at sehri bu. Boq deb quyosh, yulduz, tog', dalalarga, o'lim yiqitganin ko'tardi xalqi. Endi men ham farzand nevaralarga ko'rsata olaman tog'dek tik qaddin. Ana yuzida ilhom, qo'lida qog'oz, hozir vodiy kezib qo'shiq bitguday, so'zlariga qayta berganga parvoz, hayotchun ta'zimni doston etguday. Inson ko'zlarida jon olar bahor, barcha tomirida uning to'lqini. O'tmishning behuda oni kabi qor, beiz, bedard bo'lib ketar uchquni. Inson ko'zlarida jon olar bahor, o'yinqaroq go'dak singari bulut, ko'k qovog'i uyiq, yorqin bir viqor, kishilar qalbida boqar bo'lib o't. Bahorning sehrgar boqiy chiroyi yoshu keksa ko'nglin ovlaydi birdek, ko'zguni sindirib tashlar kiroyi. Har kishining yoshi bu fasl dildek, har nurga, har qushga, har kurtakka shod, benihoyat yaqin bo'lardi yiroq, go'yo hosil usiz bo'lardi barbod. Har tikilgan chigit ko'ksing etar tog', bahor bo'lmasaydi odamzod albat uni kashf etardi kashf etganday baxt. Shu kunlarda qalb qo'shiqqa zor. Kunda bitta yozaman she'r, mayus ham, yorqini ham bor. Tuproq, hayot, yurak bu axir. Yozganda-ku unutman, ko'r, kar. Faqat dilga solaman quloq, buzib, yassab misoli zargar. Borin to'kib, nuqta qo'yiboq. Bir tinglovchi qolaman izlab va orqaga tortar yuragim. Uyg'otmi, chorlabmi, bo'zlab, topib fikring kelar so'ragim. O'g'irlayman qalaming bir kun. Hazilingiz ko'chirdi jonim, naq yaroqsiz qolarday bugun. Sir qiradi toli imonim, o'g'irlamang qalamim bir kun. Men Hofizday ulashmayman yurt. Iste'dodim, qalbim sizlarga. Yaxshi nomim baxt sevinchim bud, barchasini beray qizlarga. Yuragimdan uzayin parcha va keltirib sham deb tutayin. Xohish, xohish izmingiz barcha, barchasini ko'zga surtayin. O'g'irlamang qalamim bir kun. Topmay sabri tugab boron bo'ldi-yu, jarliklarga olib ketdi boshini. Farhod tog'laridan daraklaring izlab, soylarga qulatdi tog'ning toshini. Qirladi ilchiqqan qo'ychivonlardan, qayda shoir deya aylandi so'roq. Ba'zida sukunat ma'yuslik ko'rib, horib, charchab keldi toqatlari toq. Hamon e'tiqodim haqiqat haqdir. So'zlayman yuzim tutib Ka'baga, yemira olmaydi o'tguncha taqdir, osuda o'tadi ruhim abadga. E'zozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asl siz oftobim, men ziyosiman. Tangringiz kulsin doril munhur, baxtim shul o'zbekning zulfiyasiman. Shoiraning she'rlarida muhabbat va sadoqat mavzusi yetakchi o'rin tutadi. Bu bejiz emas. Zulfiya hayot yo'lidagi sinovlar, ayriliq va dardlarni ham sabr va matonat bilan qarshi oldi. Shu bois uning she'rlaridagi dard samimiy, muhabbat haqiqiy, sadoqat hayotiydir. Uning qalamidan tug'ilgan har bir satr kitobxonni o'ylantiradi, his qilishga, qadrlashga chorlaydi. Uning she'rlari rus, ingliz, nemis, hind, bolgar, xitoy, arab, fors va boshqa tillarga tarjima qilingan. Men ham Zulfiyaxonim qizlari qatorida turmoqlikni niyat qildim hamda dilimdagilarni she'r qilib yozdim. Zulfiyaxonim bilan suhbat. Hayot daftarin varoqlab bir kun nohas to'xtaldim ajdodlarimga. She'riyat bog'ida malika bo'lgan sadoqat saroyining zulfiyasiga. Yosh avlodlarga bo'lding sen o'rnak, so'ngan hayotlarga bergansan dastak. Judolikdan larzaga kelar osmon u falak, mangu yashar qonimizda Zulfiya xonim. Baxtiyor sevgini kuylardi so'zing, mehring daryosida sarmast sevging. Boqiydan xabar kelgunga qadar Hamid Olimjonni bevaqt yo'qlab. Ey yolg'iz ayol, yolg'iz ayol, sinadimu seni ham beshafqat hayot. Bag'ringdan yulib ketdi buyuk shoirni, qoldimu quchog'ingda hulkar va omon. Bor edi senda ham shirin orzular, sen ham tatib ko'rding hayot sharbatin. Orada sahifa qolibdi bo'mbo'sh, lek sodiq qoldingmi qalamingga sen. Bu oqshom bahor kelar seni so'roqlab, qalaming eltdi seni olis samoga. Javoharlar Neroni ham zabt etdingmi sen, erishdingmi Nilufar mukofotiga. Bardoshi metindan bo'lgan ey ayol, hijron kunlarida tong qo'shig'in so'zlab. Komillik qoyasida mangu qolding sen, avlodlar qalbida mangu yashabsen. Shoiralikka da'vogar emasman lek ammo, na qilay ko'ngil istar she'r yozmoqlikni. Zulfiya xonim qizlar qatorida turmoq istayman, shu sababli oldim qo'limga qalam. Derazangdan mo'ralab asta, gul yuzingga bo'lib shikasta, uzun qishga siltab qo'lini, ham qalbingdan boshlab yo'lini. 9 oyki elarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Qoru muzni suvga g'arq qilib, izg'irinni butkul tark qilib, eshitgandek mening nolamni, guldastaga o'rab olamni, tushda boshing silarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Go'zallikni eltib jahonga, sano aytib har o'tgan onga, jamolingga bo'lib mahliyo, istarangdan olgancha ziyo. Bizga iqbol tilarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Unutilar xazonrez kuzak, tabassuming yuzingga bezak, mehrlaring menga og'dirib, yomg'irlarni yerga yog'dirib, suvlarini elarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Hissiyotga to'ldirib dilni, kengaytirib kichik ko'ngilni, duolarga ijobat etib, tabiatni chamanzor etib, baxtimizdek kularmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Qalb bo'lganda yiroqda, iroda ekan ojiz. Do'stlar ham ko'p atrofda, ammo men yakka yolg'iz. Birdan qalbim keksarib, qon ham qochdi yuzimdan. Sen sirdoshni axtarib, xayol ketar izingdan. Qayga ketding yuragim, bitdi bardosh va toqat. Suhbatingdir tilagim, dilda hasratim qat-qat. Ko'pdir aytajak so'zim, o'gitlaringga zor men. Yig'laysan deb do'stlarim ta'na qilar, netay men. Sovush bermaydi menga, yoqib ketganing olov. Netay yetmayman senga, o'rtaga tashlangan g'ov. Ishqa maskan yuragim topib ber deb qistaydi. Nima qilay berahm, ruhim seni istaydi. Hayot kitobimni bexos varaqla. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab, suyish kerak bo'lsa telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chetmi yoki xo'p, yurak boyligidan qilmabman parvo. Men og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab unda har saboq. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. Izzat nima bildim, shu-da bir yashash. Mana bir umrni yashadim sensiz, qaytmas shodliklarning qaytishin kutib, tobuting boshida cho'kkanimda tiz, farzandlar ko'tardi qo'limdan tutib. Shundan beri tikman har nega qalqon, baxtga, bahorga ham, qishga, qayg'uga. Birov azasida yig'layman qon-qon, to'yda yayrayman o'xshab ohuga. Lekin qolganimda qalbim la tanho, tuyg'ular zo'riga solganda quloq, o'zni zaif, chanqoq sezganda goho, alamdan beraman javobsiz so'roq. Tirik ekan nega tashlab ketmading? Mendan nafisroqning husniga oshiq, mendan yoniqrog'i tutmadi seni. Endi nigohingga bor jannat ochiq. Xalqqa aytar so'zlarim, o'zing tashna etding, o'zing suv tutding. Qalbimdagi sahrom daryomsan xalqim, seni seva seva men boyib ketdim. Dunyo ichra topganim dunyomsan xalqim. Yurak chaqmoq tekkan osmon yuziday. Lekin e'tiqodim, iymonim butun, umrimda qilganim ozmi ko'pimdan, mehrim daryosidan serobman bu kun. Menga Navoiydan aytding alla deb, Lutfiydan ongimga ziyo taratding. Qiynalgan olamga bo'lsin dalda deb, asli o'zing mendan shoir yaratding. Ko'zim ustidasan bu tuyg'onli dam, sen bilan taqdirdosh kunduzli bo'ldim. Seni deb siyladi umr azizam, e'zozli bo'ldim men, yulduzli bo'ldim. Hali bor oldimda o'tmagan burchim, o'tayman ko'zimda tirik tursa nur. Umrimdagi barcha fasllar uchun o'ziga bek xalqim senga tashakkur. Sog'inganda izlab bir nishon, qabring tomon olar edim yo'l. Keltirarding menga bir zamon, endi har choq men eltaman gul. Keldim, uzoq qoldim men sokin, sening aziz boshingda yolg'iz. Osmon tiniq edi va lokin, parcha bulut yetib keldi tez. Ko'kda mening boshimda turib, go'yo yuragimda qalqdi u. Ko'zimdagi yoshimni ko'rib, u ham to'kdi yoshini duv-duv. Biz yig'ladik tepangda shu kun, keldingmi deb ko'tarmading bosh. Aytchi, aytchi senla baxtiyor onlar, ko'rganmiding ko'zlarimda yosh. Shoira nafaqat lirik ijodi, balki jamoat ishlaridagi faolligi bilan ham xalq mehrini qozongan. Uning nomi bugungi kunda ham nafaqat adabiyot ixlosmandlari, balki yosh avlod uchun ham ibrat maktabi hisoblanadi. Zulfiya ijodi maktab darsliklaridan munosib o'rin olgani bejiz emas. Chunki u ma'naviyat va insoniylik darsini beradi. Zulfiya xonimning she'rlarini sevib o'qimagan insonni o'zi bo'lmasa kerak. Chunki Zulfiya xonimning she'rlari insonni o'ziga tortadi. Qalbidagi eng hech kimga aytolmagan, yashirgan sirlarni Zulfiya xonimning she'rlaridan topsa bemalol bo'ladi. Shuning uchun men ham Zulfiya xonimning Sen qaydasan yuragim she'rini juda yaxshi ko'rib o'qiyman, yodlayman va Zulfiya xonimdagi bo'lgan matonatga, uning jasoratiga tasannolar aytaman. Qalb bo'lganda yiroqda, iroda ekan ojiz. Do'stlar ham ko'p atrofda, ammo men yakka yolg'iz. Birdan qalbim keksarib, qon ham qochdi yuzimdan. Sen sirdoshni axtarib, xayol ketar izingdan. Qayga ketding yuragim, bitdi bardosh va toqat. Suhbatingdir tilagim, tilda hasratim qat-qat. Ishqi maskan yuragim, topib ber deb qistaydi. Nima qilay berahm, ruhim seni istaydi. Yozishni boshlaganimda ancha bo'ldi va 1933-yilda birinchi she'riy to'plamim chiqdi. Yosh ekanman, o'ylamasdan bu to'plamga Hayot varaqlari deb nom berdim. 18 yashar qizda qanday hayot varaqlari bo'lishi mumkin? Ular asosan yoshlik, muhabbat, inson qalbi haqida edi. 1938-yillarda turli respublika va respublikalararo tashkilotlarga a'zo bo'lgan. Uzoq ijodiy umri davomida 30 ga yaqin she'riy to'plamlar, 10 dan ortiq dostonlar yaratdi. Shoira Hindiston, Yugoslaviya, Shri-Lanka, Misr, Birma, Avstriya kabi mamlakatlarda bo'ldi. U 1956-yilda Osiyo va Afrika yozuvchilarining tinchlik va xalqaro birdamlik shiori ostida o'tkazilgan birinchi konferensiyasida qatnashib, mushoira, O'g'lim sira bo'lmaydi urush, Qozog'iston o'lanlari, Men chizolmagan sur'at singari she'rlarini yaratdi. Uning asarlari ko'plab chet tillarida, shuningdek, turkiy xalqlar tillarida nashr etilgan. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 1999-yil 10-iyundagi farmoniga binoan ta'sis qilingan. Mukofotni kimlar olishi mumkin? Bu mukofotni maktab, kollej, litsey hamda oliy o'quv ta'limida ta'lim olayotgan iqtidorli, tashabbuskor yoshlarimiz olishi mumkin bo'ladi. Bu tanlovda qatnashish uchun o'quvchilarimiz 14 yoshga to'lgan va 30 yoshgacha bo'lishi kerak bo'ladi. Talabgorlar 8 yo'nalish bo'yicha qatnashishi mumkin bo'ladi. Bu raqs, san'at, musiqa, madaniyat, sport, informatika va jamoatchilik faoliyati bo'yicha qatnashishi mumkin bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekistonda juda ham ko'p yoshlarimiz bu mukofotni olish uchun harakat qilishyapti. Har bitta yo'nalishda yoshlarimiz o'zini, demak, bilimini ko'rsatib, shu mukofotni olishyapti va prezidentimiz tomonidan bu juda ham qo'llab-quvvatlanyapti. 8-mart bayrami arafasida mana yana bir guruh yoshlarimiz shu mukofotni olishadi. Zulfiya Isroilova hayotining bir qismini Hamid Olimjonning adabiy merosini o'rganish va nashr etish ishiga bag'ishladi. U shoirning Semrug' yoki Parizod va Bunyod dostoni asosida qo'g'irchoq teatri uchun Semrug' pyesasi hamda Zaynab va Omon operasi librettosini yozdi. Garchi yillar changi har nega qodir, meni qilolmading yodingdan nari, yana huzuringda turibman shoir, qo'limda bir quchoq bahor gullari. Ajab, qatra yosh yo'q bu kun ko'zimda, ko'ksimda yo'q sira alamdan tugun, g'am emas shodlik bor qara ko'zimda, seni qutlagani kelganman bu kun. Ayriliq qismatda bor ekan neday, lekin sen birla men meni yor desang, ne uchun olamdan yo'q bo'lib ketay, meni o'z yoningda doim bor desang, hayotimni etmish mangu charog'on, sening qalbingdagi oydin hayollar, bevafo dunyoda yashaydi inson, borligi tufayli sendek ayollar. Umrim biron sendan ayro bo'lmadi, sochlarimga qo'ndi tola-tola oq, yillar seni mendan yiroq qilmadi, yillar ikkimizni etdi yaqinroq. Yodingdami bizlar ilk ko'rishgan chog', borliq ko'nglimizday munavvar edi, kun-kun emas edi shoir baxsaro, Qo'shaloq sham kabi yonmasak agar, ko'zlaringdek qora kechalardan to yuzlaringdek yorug' subhidan qadar. So'ng bir kun yoningga shoshib kelardim, fursat to'xtab qoldi yo'lda nogahon. So'ng sen nola qilding sochingni yoyib, feruza tomchilar oqdi yuzimga. Keyin hamma narsa bo'ldi-yu g'oyib, singib qoldi faqat chehrang ko'zimga. Men seni hech qachon yo'qotganim yo'q, doimo yonimda nafas olasan. Ochiq daftaringni qo'zg'atganim yo'q, o'ylayman kechqurun kelib qolasan. Shoiram, sen bois hayotda qoldim, jonim kiprigingda tutdiyu makon, ko'zingda ko'zlarim, qalbingda qalbim, vujudingda o'zim bo'ldim namoyon. Visolga aylandi men uchun hijron, yodingga shunchalar o'rganib qoldim. Aziz joning bilan tutashdi-yu jon, balki men o'zim ham sen bo'lib qoldim. Hassos qalamingni tutdim qo'limga, sen bo'lib kuyladim men jonu dildan. Seni tirik dedim qizim o'g'limga, yo'qligingni doim yashirdim eldan. Yulduzlar chiqqanda har kech falakka, sening ko'zlaring deb ko'kka qarayman. Kitobing varoqlab tonggacha yakka, satrlaring bilan o'zni o'rayman. Sen hanuz turibsan 35 yoshda, o'shanday g'ayratli, o'shanday o'ktam. Nega endi sendan bo'layin boshqa, 30 ga yetmagan yoshdaman men ham. Sen shunday yayraki olam yayrasin, agar mening ruhim bo'lsin desang shod, baland uch, olis uch she'riy samoda, men uchun ham yasha, kuyla shoiram. O'zing aytganingdek yorug' dunyoda, sen hayot ekansan, hayotman men ham. Zulfiya Isroilova xalqaro Javaharlal Neru, Nilufar mukofotlari hamda Hamza nomidagi O'zbekiston davlat mukofoti laureati. Shuningdek, u Bolgariyaning Kirill va Mefodiy ordeniga sazovor bo'lgan. Bugungi kunda ham shoiraning she'rlari turli tadbirlar, adabiy kechalar va ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlarda o'quvchi yoshlar tomonidan tarannum etilmoqda. Uning nomi muhabbat, vafo va sadoqat ramzi sifatida tilga olinadi. Zulfiya Isroilovaning boy va sermazmun ijodi o'zbek she'riyati xazinasining durdonasi hisoblanadi. Uning she'rlari qalblarga nur, ruhlarga ilhom bag'ishlab, avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Shoira merosi esa xalqimiz ma'naviy hayotida abadiy yashayveradi.